Yuzlaringizda dog'lar bo'lsa, sepkillar bo'lsa, xirali bo'lsa, sizlarga профессиональный brend Dr. Hedisonda aynan Vita kitini maslahat beraman. Juda ham sifati a'lo bo'lgan mahsulot. Bu brend dermatologik testlardan o'tkazilgani hisobiga hamma yuzga tushadi. Bu setni o'zini toneri bor, serumi bor va kremi bor. Bu mahsulotlar sizlarga 6-8 oyga yetadi, ikki mahal ishlatish mumkin. Bu setni oldiga bitta пенка qo'shasiz va полноценный набор bo'ladi. Nimaga bunaqa toner, serum, krem ishlatish kerak deb ko'p so'raysizlar. Пенка yuzni tozalab bersa, toner chuqur namlab qolgan mahsulotlarga yo'l ochib beradi. Bu проводник hisoblanadi. Bundan keyin serum ishlatiladi. Serum yuzinglardagi butun muammolarni hal qilishga yordam beradigan tonerdan quyuqroq, kremdan suyuqroq variant. Chuqur singiydi, lekin buni krem bilan yopmasangiz, bu issiqda, ya'ni terini tagiga kirganda bug'lanib chiqib ketadi va effekti kam bo'ladi. O'shaning uchun krem bilan сразу yopsanglar, aktiv ingredientlari yuzinglarda, ya'ni terini tagida ko'proq ishlab, sizlarga zo'r natijalarni olib keladi. O'shaning uchun setlarimiz sizlar uchun juda ham zo'r yechim. Uchala magazinimizda ham наличие da bo'ladi. Bemalol kelib xarid qilsanglar, xursand bo'lamiz va sizlar sovg'a qilmoqchi bo'lgan insonlar ham xursand bo'ladi. Eng muhimi, siz o'zingizga sovg'a qilishingiz kerak. Chunki o'zimiz xursand bo'lsak, atrofimizda hamma narsa faqatgina pozitiv bo'ladi.